Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol Kanada. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Allegri Al-Hilol taklifiga javob qaytardi. Saudiya Arabistonining Al-Hilol klubi Juventus bosh murabbiyi Massimiliano Allegri bilan muzokaralar olib bormoqda. La Gazzetta dello Sport xabariga ko'ra, murabbiy ta'tilni o'tkazadigan Monte-Carloda Allegri va Al-Hilol vakillari o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Italiyalik mutaxassis yiliga 20 million evrodan ortiq maoshga ega bo'lgan taklifni rad etdi. Biroq saudiyaliklar allaqachon takomillashtirilgan variantni tayyorlamoqda. 10 million evrolik shartnoma bo'lsa, Allegri avvalroq Juventus bilan shartnomasini bekor qilish borasida muzokaralar olib bormayotgani haqida ma'lum qilingandi. Chelsea Vlahovichni qo'lga kiritishga harakat qilmoqda. Londonning Chelsea klubi Turinning Juventus klubi bilan o'zaro manfaatli shartnoma tuzishga harakat qilmoqda. Ko'klar klubini o'zgartirishga tayyor bo'lgan hujumchi Dushan Vlahovichni o'z jamoasiga taklif qilmoqchi. Serbning transfer uchun Chelsea o'z hujumchisi Romelu Lukaku va yarim himoyachi Ruben Loftus-Cheekni berishga tayyor. Biroq La Gazzetta dello Sport nashrining yozishicha Juventus bunday kelishuvdan mamnun emas. Turin klubi yaxshiroq taklif olmoqchi. Eslatib o'tamiz, Vlahovich o'tgan mavsum Italiya A seriyasida 10 ta gol urdi va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Gundogan ham Saudiyaga yo'l olishi mumkin. Kataloniyaning Barcelona klubi o'z safiga qo'shib olmoqchi bo'lgan Manchester City yarim himoyachisi Ilkay Gundogan faoliyatini Yevropadan tashqarida davom ettirishi mumkin. Tudo Fischer jurnalistlariga ma'lum bo'lishicha, 32 yoshli germaniyalik futbolchining transferiga Saudiya Arabistoni chempionati klublari qiziqish bildirmoqda. Oldinroq Barcelona Ilkayni erkin agent sifatida o'z safiga qo'shib olishga yaqin ekani haqida xabarlar tarqalgan edi. Manchester City o'z navbatida futbolchi bilan shartnomani uzaytirmoqchi. Gundogan 2016-yilning iyul oyidan beri shaharliklar safida to'p tepmoqda. Tomonlar o'rtasidagi amaldagi shartnoma shu oy oxirida yakuniga yetadi. Fatih'ning kelajagi haqida ma'lumot berildi. Barcelona hujumchisi Ansu Fatih'ning agenti Jorge Mendes futbolchining kelajagi haqidagi mishmishlarga izoh berdi. Avvalroq ko'ykanonliklar o'z tarbiyalanuvchisini sotmoqchi ekani, ammo u hali ham ketishdan bosh tortayotgani xabar qilingandi. Ansu Barcelonada qolmoqchi, oxirgi 2 o'yinda 3 ta gol urdi. Bu uning yuqori saviyasidan dalolat beradi. Ishoning, bir kun kelib bu albatta oltin to'pni qo'lga kiritadi. Ruben Neves bitimi? Xotirjam bo'ling, deydi Fatih'ning agenti. Barcelona bosh murabbiy Xavi Hernandez avvalroq Fatih yozda jamoani tark etishi mumkinligi haqida gapirgan edi. Real Kolo Muani uchun kurashga kirishdi. Madridning Real klubi Eintracht hujumchisi Randal Kolo Muani uchun kurashga qaytdi deya xabar beradi jurnalist Ekrem Komur. Manba bergan xabarga ko'ra, futbolchi uchun Bavariya, PSG, Chelsea va Manchester United klublari ham kurash olib bormoqda. Frankfurtning Eintracht klubi yozgi transferlar onasida Kolo Muani'ni 80 million euro evaziga qo'yib yubormoqchi. Hujumchining Nemus klubi bilan amaldagi shartnomasi 2027-yilning yoziga qadar tuzilgan. Kante Benzema'ga jamoadosh bo'ladi. Chelsea yarim himoyasi N'Golo Kante tez orada Al-Ittihodga o'tadi. Manbaga ko'ra, bugun tomonlar barcha hujjatlarni imzolaydi. Kante'ning maoshi taxminan 100 million euroni tashkil qiladi. Tibbiy ko'riklarning birinchi qismi allaqachon yakunlangan. Saudiya Arabistoni klubiga 32 yoshli futbolchi tekinga o'tadi. Xabar qilinishicha, shartnoma 2025-yilning yoziga qadar hisoblangan. 2022-23 mavsumda Kante jarohati tufayli barcha musobaqalarda bor yo'g'i 9 ta o'yinda maydonga tushdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Mane ham Al-Ittihod tarkibiga borib qo'shilishi mumkin. Myunxenning Bavariya klubi hujumchisi Sadio Mane faoliyatini Saudiya Arabistonining Al-Ittihod klubida davom ettirishi mumkin.
Sport Zone xabariga ko'ra Senegalli futbolchi klubdan foydali taklif olgan. Bavariya 31 yoshli futbolchi bilan xayrlashmoqchi. Mane allaqachon PSG, Real va Angliya klublariga taklif qilingan, biroq muzokaralar hali natija bermagan. Oldinroq Al Ittihod Steven Gerrardni bosh murabbiy etib tayinlamoqchi ekani xabar qilingandi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.